Allohim, go'zal umidlar ila keldim. Nuqsonlarga ega holimda, kamchiliklarga to'lgan holimda ibodatlarga oqsab keldim. Dunyoga chalg'igan nafsim ila keldim. Gunohlarga boygan, fursatlarni qo'ldan chiqargan holimda keldim. Aytganlaringga amal qila olmay keldim, tayyor bo'la olmay keldim. Allohim, o'zingga keldim. Avfingdan umidvor holda juda oz tavbam bilan keldim. Rahmingni istab, jannatlarni istab keldim. Mehringni istab, qilgan ishlarimdan qizargan holimda huzuringga keldim. Meni holimga tashlama, ojiz qulingni qabul et.